jalab 20 yoshga to'lmagan bolacha jalab 400 ming dollarga hovli olgan, uy olgan bilet ihson qiladi 3 yildan beri. Bilet yig'ilib, do'stlar, mana shu odamga yordam berish kerak. O'zi jalab qo'li faqat kapak urgandan mas'ul bo'lgan hayotda. So'rash sen shunchalik nejniki itarging keladi haligi bolachalar. Chiqib turib, onajon, siz bizdek o'g'lonlar bor dunyoda. Siz arava tortib yuribsizmi bozorda? Kamera, hurmatli do'stlar, mana shu onaxon arava tortib yurgan bir zamonda biz hoji erkaklar, birodarlar mana shu kartalarga 10 ming so'm, 15 ming so'm jannatga viza olish uchun pul tashamasak, qanaqa inson bo'ldik? Aka-ukalar g'amga muzikani berdi bu yoqdanki, haligi yuraklar larzaga kelib, bu yoqda o'tirgan odam to'g'ri desa, uka, shuncha yil yashab itarmaganim qolmabdi, kiymagan kiyimim qolmabdi, bolalarim qorni to'q, xolodilnikda sichqon o'zini osib qo'ymagan. Shu onaxonga yordam beraylik. Ketdi jalab, ani valadi zino bilan o'zini kartasini qo'ydi. Ketdi, u ham ani ertasi kuni onaxonni oldiga bordimi? Nima bo'ldi? Aravani o'rniga bityapti, uy olib berildimi? Toshkentning Mirobod rayonidan bir 100 ming dollar yig'ilgan bo'lsa, yo'q. U keyin ertasi kuni boshqasi bo'lib oladi. Onaxon, savuzni sotyapsiz. Do'stlar, bu onaxonni farzandlari qanday yashaydi bu dunyoda? Ovozda keladi bu yerda. Bizdezda cho'chog'ini bor-ku, bilak